Hayitga dasturxonimiz ham yo'q. Endi nima qilamiz? Ayolimni qanday xursand qilsam ekan? Dekarama milliy do'konidagi klyonkali dasturxonlar juda chiroyli ekan. Assalomu alaykum. Eng chiroyli klyonkali dasturxonlaringizni ko'rsating. Bizning klyonkali dasturxonlarimiz sifatli va juda chiroyli. Mana shu juda yoqdi. O'rab bering. Qarang, sizga nima olib keldim. Hayit dasturxonimiz endi Yanada chiroyli bo'ladi. Dekarama milliy klyonkali dasturxonlari sifat, chiroy va ishonch. Dekarama milliy har bir hayit dasturxoniga fayz olib keladi. Sizga ham tavsiya etamiz. Tanlovda adashmaysiz.